Ha, hozir esimda yo'q. Keling boshqa safar gaplashamiz. Agar ruxsat bersangiz, sizga boshqa savollarim bor edi. Bemalol. Agar mabodo peshonamizga turmush qurish yozilgan bo'lsa, meni ham chet elga olib ketasizmi? Albatta olib ketaman. Lekin uyingizdagilar bilan bog'liq muammo tug'ilmaydimi? Yo'q, uyimdagilar meni ko'nglimga qarashadi. Keyin biz orada kelib turamiz-ku, to'g'rimi? Har oy bo'lmasa ham 2 oyda bir kelib turamiz. Keyin men mustaqil fikrlaydigan qizman. Shunga yarasha talablarim ham bor. Ularni bajara olasizmi? Xo'p, qani aytib ko'ring, nima talablar? Xullas to'ydan keyin Asaloyiga, Parijgami, Italiyagami yoki Dubaygami ketamiz. Keyinchi? Keyin men haq-huquqlarimni juda ham yaxshi bilaman. Qadrimni ham juda ham yaxshi bilaman. To'ydan keyin mahrga gelik olib berasiz. Agar olib bermasangiz, to'y bo'lmaydi. Gelik. Bilasizmi, menga bitta narsa qiziqdi. Akangizmi, adangizmi, dodangizmi, umuman ota-bobolaringiz gelik haydashganmi bir marta bo'lsa ham? Yo'q, lekin hozir bu gapni nima aloqasi bor bu yerga? Endi gelikka oyiga kamida $3000 rasxoti bo'ladi. Xo'p, Benzini, moyi, necha litr benzin ichishini bilasizmi? yo'q, menga qiziq emas. Mayli. Keyin xizmatkor olib berasiz. Uy ishlarini o'sha qiladi. Siz kun bo'yi nima karomat ko'rsatasiz bizlarga? Menmi? Shopping qilaman, kosmetologga boraman, sport bilan shug'ullanaman. Xullas, o'zimni sevib yashamoqchiman. Bu ovqat tayyorlashni bilasizmi? Bilaman, lekin kelajakda pishirish niyatim yo'q. Ovqat qilishga ham xizmatchi olib berasiz. To'g'risini aytsam, yog' hidiga ko'nglim ayniydi. Keyin qo'limni kesib olishi mumkin. Axir ota-onam sizga oshpazlik uzatishmayapti-ku. Bo'ldimi? Shularni o'zimi? Hozircha shu. Keyin yana esimga tushib qolsa aytaman. Yana qolib ketganlari ham bor-a? Yaxshi. Bu umrim sizni boqish, kiyintirish, aylantirish bilan o'tib ketar ekan deb bo'lmasam. Yaxshi-ku?